Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'liqmisizlar? Xudo xohlasa, bugungi videoda sizlarga 4 kundagi tilla buyumlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha sizlarga kerakli video chiqarishda davom etamiz. Manzara tushuntiradigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l bozorida bo'ladi, do'stlar. Oltin qatori ko'pchilik biladi. Bu yon taraf Pepsi Cola Market стоянка bor. Shundan to'g'ri kelasizlar. Fitchi qator desa, ko'pchilik biladi. Bu yerda Fitchi bor. Bu yon tarafdan ham kirib kelsanglar bo'ladi. Bu yon tarafdan Burchatki darvoza tarafdan Paltonchilar qatoridan kelsanglar, Fitchi qator desanglar, shuni ko'rsatib yuboradilar. O'sha yerda угловой место. Ekranlardan telefon nomeri qoldiramiz. Bemalol adres so'rab kelsanglar bo'ladi. Videoni boshlamasdan layklar bosib qo'yamiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Videoni boshladik unda. Bismillah. Assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimi? Omon yuribmisiz? Rahmat, o'zi yaxshimisiz, charchamasdan. Bizlar shu oltinlarning narxlarini, kumushlarning narxlarini tanishtirib o'tsangiz, xudo xohlasa. Shu birinchi boshlayversak. Bular shu chetdagilar shularcha so'm katta ekan. Bular grammi, bular hammasi Советский Союз niki. Shu birinchi qatoring. Ava, yo'q, hammasi. Hammasi shudagilar hammasi. SSSR narsalari. Grammini Original, чистый. Чистый original. Yine oddiy пример shuni ko'rsatib beraman. Yine probasi 583, gerb O'zbekistonniki emas, Советский СССР, Советский Союз, o'roq balg'a gerb shunday. Qadimki bular. SSSRnikida. Grammicha so'mdan shunda bular? Grammini 1 million 300 dan aytib beraman. 1 million 300 ming so'm. Ava, Kanaldan 1 million kelsa. 300 dan aytib beraman. Yine bular qadimki lotkalar yine. Yine qalinligini qarang. Qalinligidan ko'rsanglar bo'ladi. Yine qalinligini qarang. Чистый original. Qadimki ava yine. SSSRniki. Ko'rdingizmi? 5 kunli deb aytadi edilar buni. 1 million 300 ming so'm. Grammi 1 million 300 dan. Qoshini hisoblamagan holda. Qoshini hisoblamagan holda. Qoshi hisoblanmaydi. Ava, ina bu ina qizil qoshlar ham bor. Qadimki, hammasi qadimki bular. Ina bu samovar ina usti 750 proba. 750 proba. Ava, samovar. Ina bular yalpoq. Hammasi qadimki narsalar. Hammasini avvalgi narsalar bular. Ava. Bular ham shu bahodanmi? Ava, hammasi. 1 million 300 ming so'mdan 1 gram. million 300 grammi. Bu yerdagilar bu xato. Bu qatorlar ham shunday. Hammasi 1 million 300 ming. Ava, 1 million 300. Ina bu zavodnikilar 1 million 350 dan. Zavodniki 1 million 350 dan. Bular Bular российский, bular hammasi shu заводской российский sirg'a hammasi. Buni orasida ham qadimkilar bor. O'sha necha so'm chiqadi? Necha so'mdan necha so'mgacha bor endi, например? Buni ichida hozir 1 million 800 dan ta 4,5 milliongacha bor. 4,5 million so'mgacha bor. 4,5 milliongacha bor. Ina bu pastdan ildiriladi, bu hammasi pastdan ildiriladi. Orasida yana советский larniki bor, ina SSSR qadimkilar bor hammasi. Erki. Bular ham shunday. Grammini 1 million 300. 1 million 300 ming so'mdan gram. Ava, shunday beramiz. Советский Союз niki bular. Pastdan ildiriladi bu nelar. Tekshirib, shu yerda ko'zini yanlab berasan nasib bo'lmasa, probasi nimasi? Tarazi ina endi tarazi. Yine ko'rsatib beraman. Xaridorni o'zi ham Ko'rib turadi. Ava, ina. Xaridorni Bir sin tashlab ko'rsating qani. Arabdan. Либо bir narsani. Bir narsani tashlab ko'rsatib beraman. Beraman. Masalan, ina. Ina. O'zlari ham ko'rib turasiz, ham ko'rib turasiz. Ava, o'zi ham arabdan ko'rib turadi, bu yoqdan biza ko'rib 523. turamiz. Masalan, ko'p tarazi o'zima birovlarnikini o'zina qarab turadi-ku. Ava. Bu yoqdan ko'rinmaydi. A bu xaridorni o'zi ham o'zini narsasini ko'rib turadi. Alafon qalasiz shunda demak, to'g'rimi? Shuni. Ava. Alafon qalasizlarmi? Sanat, manat, ava, bir pay sirg'a, shundaylarni olib ham qolamiz. Gap yo'q. Tarazini ham ko'rdinglar. Ava, shunday. Zamonaviy tarazilarda turibdi. Bu 102 sirg'asi bilan kerak buni. Ava, bular komplektlar hammasi. Bular hammasi Bular komplekt. Hammasi komplekt ina. Заводской shular hammasi ina. Заводской. Hammasi заводской. Olib ko'rsatib bering sizlar birsini. Oddiy. Ko'rdingizmi? Yuzikini ko'rsatib beraman sizga. Qalinligini ko'rsatib beraman yuzikini. Ina ko'rdingizmi yuzikini qalinligini? Qalin. Qalin. Shuning uchun ham grammi og'ir bo'ladi bularni. Ko'p odamlar grammi og'ir, voy voy deb ketadi. Shuncha pul bo'ladi desang. Grammi og'ir narsani pul ham og'ir bo'ladi. Qalin, sifatli narsa-da bu. Качественный narsa bo'ladi. Ko'p yillar yetadi, xudo xohlasa. Ava, zavodniki baribir original narsa. Bular grammicha so'mdan boshlanadi. Bularniki 1 million 300 dan boshlanadi. 1 million 300 dan boshlanadi. 1 million 300 dan boshlanadi. Bundan arzonroq variantlari bormi? Ava, bor, 1 million 250 dan beradiganlarimiz bor. Qaysilar berib bilasiz? Masalan, inshallah bor ina. 1 million 250 dan berib bilasiz. Inshallah o'zlarimizni ishlab chiqarishlarnikini 1 million 250 beraman. Zavodnikini lekin 250 bera olmayman. Bu ishlab chiqarish, Ha, hammasi. Ishlab chiqarish ina o'zlari. O'zbekistonni ishlab chiqarishi yaxshi, lekin baribir. Sifatini ega Ava. Ya'ni mini nalar bor-ku zavodda bor, katta zavod emas, kichkina Kichkina zavod. Kichkina ava. Zargarlar ishlab turgani. Bedini tur turidan bor ekan. Bir birini takrorlanmaydi ekan bular. Yo'q. Размер lar ham bor-ku, to'g'rimi? Размер bor, ava. Размер dan topib berasiz, xudo xohlasa. Topib beraman, размер bor. Kim kerak bo'lgan bo'lsa, o'zlaring kelib ko'rsanglar, скриншот etib tashlasanlar ham. Sizning nomeringizni qoldirsak bo'ladi, to'g'rimi? Ava, bo'ladi. Yana. Masalan, WhatsAppdan, Telegramdan tuzatib berasiz so'rag'anlar. WhatsApp bor, Telegram bor. WhatsApp oq marvarid deb chiqib turibdi. Bemalol ina. Bular necha grammdan boshlanadi eng narsa, yengil? Eng narsa 4,5 grammdan ta 20 grammmi? 30 gramgacha bor. 30 gramgacha bor. 30 gramgacha bor. Endi shu birisi necha so'm shuni? Uchinchi durg'an. Uchinchi durg'on taraziga tashlab chiqarib beraman. Masalan, ining shu durg'onni hozir 1 million 250 dan beraman shuni. 1 million 1 million 250. 300 emas, 1 million 250 dan beraman, ova, ina. Men taraziga tashlab chiqarib beraman. Ko'rsatib beraman, ina. Ko'rib turibsizmi? 14,88. 14,88. Endi shuni 14,88 ga qaytaraman 1 million 250 ga. 18 million 600 bo'ladi. 18 million 600 bo'ladi ekan. 250. Mana grammini ko'rdinglar. 250 dan urdilar. O'zingdan urib ko'rsanglar bo'ladi. Kelib bemalol ina tarazi tashlab o'lchab tushirib beraman. Qaysi birisini xohlasalar, shu hammasini shu 1 million 250 dan berasiz bularni. Yo'q, faqat змейка larni 1 million 300 beraman. Boshqalarni 1 million 250 1 million beraman. 250 dan beriladi. Змейка 1 million 300 beriladi. Bular 1 million 300 dan beriladi. Ava, ina shu Bu yoqda turganlar nima? Bular кулон hammasi. Кулон hammasi. Кулон. Har xil кулон bor ekan. Bular ham shu baho berasizmi? Bularni 1 million 350 beraman. Ina bu zavodlarniki, endi bularni 1 million 250 beraman. Ya mini zavod degan bular. Aa. Belgina заводской bular. Shu ayotganlarni 1 million 350 dan beraman deb tutib. Safizarlar bular. Shunday. Kumushlar ham bormi sizda shunda? Kumush shunday ko'p emas lekin kumushlari Bular ko'p nima bular? emas. Bular kumush. Kumush, ha? Мужской ham borku. Мужской ham bor, обручальный lar bor. Chiroyli chiroyli обручальный lar bor. Огранка li, dim chiroyli ishlangan обручальный. Ina bunday sirg'alar bor. Moda hozir bu qizlar uchun. Chiroyli turadi quloqimda. Kumushni Bilmem ko'p bor gap qo'yganim yo'qman. Faqat inagina bunday nalar bor ina. Огранка li. Chiroyli turadi. Обручальный bular. Necha so'mdan bor? Bular 70 ming, 80 ming. 70 ming, 80 ming. 70 ming. Bular gram necha so'mdan boshlanadi? Shu grammi shunday boshlanadi. Gram shundan boshlanadi, 70 ming, 80 ming so'mdan boshlanadi bular. Endi qarang, oltinning eng arzoni necha so'mdan boshlanadi o'zi? Eng arzoni 1 million 200, 1 million 250 dan boshlanadi. 1 million 200, 1 million 250 dan boshlanadi. Ava, shundan boshlanadi. Eng qimmati 1 million 350 gacha shundan Ava. 1 million 350 gacha. Ekranlarga telefon nomerini qoldiramiz. Bemalol qaysi birisini xohlagan bo'lsa, Chiroyli. Заказ bersanglar o'zi bu ilatib berasiz, to'g'rimi? Ava, упаковка. И olib ham qolasiz. Bozordan sal qimmatroq ham olib kelasiz, to'g'rimi? Bozordan ava. Sen menga so'rab surishtirib kelaverasizlar, to'g'rimi? Kelarsiz bemalol. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Ekranlar ham telefonimda. Ma'lumotlar uchun rahmat. Jon sog' bo'lsin. Siz bilan yaxshilikda ko'rishguncha sog'lanamiz. Do'stlar, bizlar ham shu videoni yakunlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, sog'likni yetkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar.